uchinchi qism gunohlarni mensimaslik oqibati ollohning amriga zid har qanday ish gunoh sanaladi gunohlar bandaning dunyosiga ham oxiratiga ham zarar yetkazadi gunohlarni mensimaslik yaxshi emas chunki kichkina tomchi yig'ilib yig'ilib daryoga aylanganidek gunohlarni kichik sanash ularga e'tiborsizlik bilan qarash bandani kuni kelib xalok etadi abdulloh ibn masud roziyallohu dan rivoyat qilinadi mo'min kishi gunohlarini ulkan tog' deb biladi o'zini o'sha tog' taq tagida o'tirgandek his qiladi ustiga qulab tushishidan qo'rqadi fojir esa gunohlarini burni ustiga qo'ngan pashshadek ko'radi bunday qilib uchirib yuboradi buxoriy Bayhaqi, abu yalo rivoyat qilgan mo'min banda qalbidagi iymon mustahkam bo'ladi u Allohga taqvo qiladi arzimas gunohni deb parvardigori azobiga yo'liqishdan qo'rqadi solih amallari qancha ko'p bo'lsa ham, ularga ishonib qolmaydi yomon oqibatdan xavfsiraydi betafiq odam esa gunohlar ummoniga botib ketsa ham, parvoyi falak yuraveradi bu illat mo'minga begona chunki mo'min kishi har qanday gunohni olamlar parvardigori buyuk Allohning amriga qarshi chiqish deb biladi masiyatdan imkon qadar uzoq yuradi ojizlik qilganda darrov tavbaga istig'forga shoshiladi Ziyovuddin rahimning Istighforning 40 xosiyati kitobidan